Men ham banki, Bojar mahallasi, mahalla bankiriman, ismim Alif Davron. Sizlar kredit olishga moliyaviy ommabop, Meksika birinchi qadam 312 qaror bo'yicha kreditlarimiz bor. Moliyaviy ommabop asosan ayol kishilarga, o'zini band qilganlarga, oldin imtiyozli kreditdan olib foydalanganlarga, kredit tarixi tozalarga 50 milliongacha, yillik 24% dan, erkaklarga 25% dan 3 oy imtiyozli davri bilan kredit ajratiladi. Biznesga birinchi qadam bor, 2 yil muddatga o'zini band qilgan shaxslarga kafillik asosida 2 yil muddatga yillik foizi 22% dan ajratiladi. Ana shunaqa 50 millionliklarga endi qancha bo'ladi? 50 millionliklarga xotin-qizlarga 24% dan, erkaklarga 25% dan. Oldin imtiyozli kreditdan olib foydalangan bo'lishi kerak. Oldin olib yopganmiz 50 million, mana imtiyozli kredit. Endi shuni 50 million olsak bo'ladimi shuni? Bo'ladi. 18% berilmaydi, Yo'q, 24%, 25%. Bo'ldimi?